Sizlar uchun, sizlarni baxtingiz uchun, sizlarni yorug' kelajagingiz uchun xizmat qilaman. Jonimni ham berishga tayyorman. Samarqandda Ulug'bek ko'z yoshiga cho'mdim men. Lavhul mahfuzni o'ylab haq amriga ko'ndim men. Yer usti boyliklarin tortar ekan yer osti, Xizr yoniga nodir xazinamni ko'mdim men. Yana tonglar otib kun kulgaymi, kulmagaymi, kimni boy berdi dunyo bilgaymi, bilmagaymi? Sayyoralar 100 yilda yozarkan bir dasturxon, bunday mehmon 1000 yilda kelgaymi, kelmagaymi? Registon maydonida tush ko'rgandek yurdim men. Uyg'onay deb yuzimga ko'z yoshdan suv urdim men. Shohizinda yonida farishtaday oqsoqol, yetim qoldim otamlab go'zlaganin ko'rdim men. Shirin jonin bug'doyday yerga sochgan otama, ma'naviyat durlarin dilga sochgan otama, so'nggi nafasigacha yurtim deb yongan olov, umrini xarjlab xarjlab elga sochgan otama.